Bismillahirrahmanirrahim. En güzel maqtaş ve en esil mediheler, alemlerinin yaratquchisi ve pervişçisi Allah Teala'ga xasdır. Haq dinni bizlerge yetkizgen suyumlik peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a durud, dua ve salam yollayman. Hürmetlik okurmenlerimiz, növette huzurunlağa İslam Aqideler namlı kitabının davamını sunumuz. İbadet qilish prinsipi. Savol. İbadetning Allah Taala ko'rsatgan sistemasi qaysi? Javob. İbadetning Allah Taala ko'rsatgan sistemasi ibodatni Allah Taolaga chin ixlos, muhabbat va eng kamtarlik bilan ihson tariqasida qilishdan iboratdir. Shunda qilingan ibodatlar Allah Taolaning dargohida qabul bo'ladi. İhsan degan nima? İhsan amal ibodatlarni xuddi Allah Taoloni ko'rib turgandek his tuyg'u bilan ado qilish demakdir. Payg'ambar alayhisalom ihson to'g'riliq mundaq deydi. İhsan xuddi sen Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishingdir. Garchi sen Allohni ko'rmasangmi, Allah seni ko'rib turadi. Ixlos degan nima? Ixlos amal ibodatlarni riyo uchun emas, balki faqat Allah Taolaning roziligiga erishish niyatida uni Allah Taolaga xolis qilish demakdir. Ixlosning aksi riyodir. Allah Taolo ixlos haqida mundaq deydi: "Fa'budillaha muxlisan lahud-din." Ya'ni diningni Allohga xolis qilgan holda uningga ibodat qilgin. Har qanday amal ibodatning Allah Taolaning dargohida qabul bo'lishi faqat Allah Taolaga bo'lgan ixlos va muhabbatga bog'liqdir. Chunki ibodat degan insonning badaniga yoki tashqi qiyofatiga qartilgan bir narsa emas. Balki u qalb yuksakligidan urg'ib chiqadigan rozimanlik va samimiyatdir. Allah Taolaga chin qalbidan ixlos va muhabbati bo'lmagan kishining qilgan ibodatlari va yaxshi amallari faqatla foydasiz faoliyatlardan iborat bir narsadir. Bundaq faoliyatlardan Allah Taolo behojatdir. Xuddi saxta pulning bankida o'tmaganidek, ixlossiz amal ibodatlarni Allah Taolo qabul qilmaydi. Niyat degan nima? Niyat dildagi maqsad demakdir. Amallarning Allah Taoloning dargohida qabul bo'lishi yoki rad qilinishi faqat niyatlarga bog'liqdir. Payg'ambar alayhisalom mundaq deydi: amallarning qabul bo'lishi faqat niyatlarga bog'liqdir. Har qanday kishi o'zining niyat qilgan narsasiga erishadi. Kimki hayotining g'oyasini o'zining yer yuzidagi o'rinbosarlik sifati bilan Allah Taolaning amr farmonlarini o'rlashdan iborat ulug'vor maqsadga beg'ishlaydi ekan, uningdan sodir bo'lgan har qanday so'z harakat, ish faoliyatlarning hammasi Allah Taolaning dargohida ibodat hisoblanadi. Mana bu Allah Taolaning jillani insonlarni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdim degan muqaddas so'zining taqozzosidir. Chunki biz ibodatning ma'nosini bir qancha minutlar ichida ado qilinadigan kundalik ibodatlarga qisqartib qo'yadigan bo'lsak, bu oyatdagi yaratilishning g'oyis qilingan cho'nqur ma'nini tushunmagan bo'lamiz. Islom mutafakkiri Alloma Muhammad G'azzali bu vaqtda mundaq deydi: Islom demak kam ziyoda qilishga bo'lmaydigan, hatto barmoqlar bilan sanag'il bo'ladigan ozg'in ibodatlar emas, balki u insonning hayotdagi o'z vazifasini o'tashga salohiyatli bo'lishidan iboratdir. Biror zavodni yasamoqchi bo'lgan injener u zavoddan ishlab chiqariladigan mahsulotlarni ko'zlamasdan, balki bu zavodning hamisha ishlab chiqarishga salohiyatli bo'lishini ko'zlaydi. Aeroplanning salohiyati uning uchish uchun hozir bo'lishi, qalamning salohiyati yezish uchun hozir bo'lishi, insonning amal ibodatining hamisha Alloh taologa yaramliq bo'lib, qabul bo'lishi faqat uning niyatining durust bo'lishi bilan bo'ladi. İnsanның niyati har ishda Allah Taolaning buyruqlarini ado qilishdan iborat bo'ladi ekan, uning hayotdagi butun ishlari o'zligidan ibodatga aylanib qoladi. Pul chiqaradigan zavodmi uningga kirgan qimmatsiz xom ashyolarni qimmatli pul qilib chiqarganidek, insonning niyati salohiyatli bo'lsa, uning hayotdagi butun ishlari katta ibodatlarning qatoridan o'rin oladi. Musulmon kishining hayoti Allah Taoladan qat'iy ayrilmaydi. Uning ishi Allah Taolaning amr farmonlarini ado qilish, g'oyasi Allah Taoloni rozi qilish,
Uning dalili Qur'on bilan hadisdir. E'tiqod qalbning, amal badanning ishi. Kishilarning din qalbimizda degan da'vo bilan amal qilmasligi to'g'rimi? Bu so'z ba'zi kishilarning islom dinida buyurilgan amal ibodatlarni ado qilishdan o'zlarini qochirish maqsadi bilan aytib kelgan bema'ni so'zidir. Ma'lumki, din, aqida, ibodat, axloq va muomala qatorliqlarning hammani o'z ichiga oladi. Aqida masalalar qalbda bo'lsa-mu, amal ibodatlar, muomalatlar va boshqa amallar qalb bilan badanning birdek ishtirok qilishi bilan bo'ladi. Buningdan ma'lumki, din aqida bilan ado topmaydi. Balki biz yuqorida bayon qilgandek, din demak amal, ibodat demakdir. Din qalbimizda deguchilarning bu da'vosi rost bo'ladigan bo'lsa, qalbdagi dinning alomatlari ularning tashqi faoliyatlarida ko'rilgan va ularning turmushida aks etgan bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom bu vaqtda mundaq deydi: Bilinglarki, badanda bir parcha go'sht bor bo'lib, u tuzalsa, butun badan tuziladi. Agar u buziladi ekan, badanning hammasi buziladi. Bilinglarki, u bo'lsa-mu qalbdir. Bu hadisning ma'nosiga ko'ra, qalbi tuzuk bo'lgan kishining ish-harakatlari tuzuk. Qalbi buzuq bo'lgan kishining ishlari buzuq bo'ladi. Birovning yurish-turishidagi va qiliqlaridagi isillik yoki nacharlik uning ichki dunyosining isilligi yoki nacharligidan derak beradi. Savol: eng ulug' ibodat qaysi? Javob: eng ulug' va eng katta ibodat tavhid bo'lib, tavhid butun ibodatlarning javharidir. Tavhidsiz qilingan amal ibodatlar Alloh taolaning dargohida qat'iy qabul bo'lmaydi. Tavhidning aksi shirkdir. Tavhid va uning turlari. Tavhid degan nima? Tavhid Alloh taoloni bir bilish va ibodatlarni uningga xolis qilish demakdir. Tavhidning turlari qancha va ular qaysilar? Tavhid 3 turlik bo'lib, ular tovandikicha. Tavhid rububiyya, tavhid ubudiyya, tavhid asma va sifat. Tavhid rububiyya degan nima? Tavhid rububiyya hammaning yaratquchisi birla Alloh taolo ekanligini e'tirof qilish demakdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allohu xoliqu kulli shay'in va huwa ala kulli shay'in vakil. Ya'ni Alloh hamma narsaning yaratquchisi va hamma narsani qo'g'dab turg'uchidir. Tavhid uluhiyya degan nima? Tavhid uluhiyya amal ibodatlarni bir Allohga xolis qilish demakdir. Alloh taolo Musa alayhisalomga xitob qilgan so'zida o'zi to'g'riliq mundaq deydi: Innani anallohu la ilaha illa ana fa'budni. Ya'ni men haqiqatan Allohman. Mendan boshqa iloh yo'qdir. Menga qulchilik qilgin. Tavhid asma va sifat degan nima? Tavhid asma va sifat Alloh taoloning Qur'oni Karim va sahih hadislarda bayon qilingan go'zal ismlari va esil sifatlariga iymon keltirish va bu ism sifatlarni boshqalarning ismlariga va sifatlariga o'xshatmaslik. Shundaqla Alloh taoloni hech bir shayga o'xshatmaslik demakdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Laysa kamithlihi shay. Ya'ni hech shay'i Allohga o'xshash emasdir. Tavhidning foydasi nima? Tavhidning foydasi bu dunyoda to'g'ri yo'l tepish, oxiratda azobdan qutulish va jannatga kirish bilan Alloh taoloning mukofotiga erishishdan iboratdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allazina amanu va lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn va hum muhtadun. Ya'ni qo'rqmaslik, iymon etib, iymoniga haqsizlikni, ya'ni shirkni aralashtirmagan odamlarga xosdir. Ana shular to'g'ri yo'lni topganlardir. Tavhidning ahamiyati nima? Tavhid iymon va amal ibodatlarning javhari. Alloh taolo tarafidan kelgan samoviy dinlarning o'rtaq chaqiriqi va islom dinining o'lidir. Alloh taolo tarafidan avatilgan payg'ambarlarning hammasi kishilarni oldi bilan tavhidga chaqirgan. Muhammad alayhisalomning Makkadagi 13 yillik da'vatimi faqat kishilarni tavhidga chaqirishdan iborat bo'lgan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Va ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Ya'ni ey payg'ambar, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa iloh yo'q, menga qulchilik qilinglar deb vahiy qildik.
Tavhidsiz etilgan iymon va qilingan amal ibodatlar Alloh taolaning dargohida qat'iy qabul qilinmaydi.